Ladies and gentlemen, dear organizational committee, dear Xonimlar va janoblar, hurmatli tashkiliy qo'mita. O'zbekiston merosi 4-chi xalqaro kongressi ishtirokchilari. 4-chi kongressga taklif etganingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Barchamizga yaxshi ma'lum bo'lgan vaziyatlar sababli bu tadbir raqamli formatda o'tkazilmoqda. Men ushbu 1-chi raqamli kongressda ishtirok etayotganimdan faxrlanaman. U shuningdek koronavirusga imkon qadar hayotimiz va ishimizni xotirjam davom ettirishimiz haqida baralla ma'lum qilishning bir usuli ham. Men tashkiliy qo'mitaga va albatta butun loyihani boshqargan janob Firdavs Abduxoliqovga ulkan mehnati uchun va ushbu qiyin va og'ir paytlarda ham loyihani targ'ib qilish yo'lidagi sa'y-harakatlar uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bugun men faksimile nashrlari haqida gapirmoqchiman. Biz eski qo'lyozmalarning faksimile nashrlari ko'rinishidagi tasviriy san'atning asl nusxalarini taqdim etib, loyiha sa'y-harakatlarga ozgina bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shishimizdan baxtiyormiz. Bu nima uchun muhim? Ma'lumki, eski qo'lyozmalar bu o'ta nozik san'at asarlari. Ular yorug'lik nuri, namlik va boshqa ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan omillardan himoyalanish kerak. Ammo albatta, bu qo'lyozmalar taqdimotda muhim rol o'ynaydi. Ular o'zbek milliy merosini ifodalaydigan o'tmish elchilaridir. Bu masalani tasviriy san'atning mukammal faksimile nashrlari bilan hal qilishda yordam bera olamiz. Chunki ular asl nusxani himoya qilishga yordam beradi. Qadimiy asl nusxani iqlim o'zgarishlaridan himoya qilib, yorug'lik va namlikdan asrab, eski ko'rinishda saqlash mumkin. Faksimilen esa ko'rgazmalarda namoyish etish mumkin. Ulardan talabalar o'rganishi va ulardan foydalanishi uchun universitetlar va maktablarga topshirish mumkin. Bunda asl nusxani xavf ostiga qo'ymasdan sahifalarni varaqlash mumkin bo'ladi. Lekin baribir ular asl nusxadek ta'sirot qoldiradi. Chunki yaxshi faksimile nashrining asosiy maqsadi asl nusxa va faksimile bir-biridan farq qilmasligiga erishishdir. Aslida ular farq qilmaydi. Albatta, juda murakkab va ko'p vaqt talab qiluvchi ishlab chiqarish jarayoni haqida ham qisqacha gapirib o'taman. Ranglar mos kelishi uchun o'ta yuqori mahorat talab etiladi. Bu mukammallikka erishish uchun ranglar o'zgarishining uzoq davom etuvchi jarayoni. Shuning uchun bu jarayon haqiqatan ham juda murakkab, ammo biz bu ishni amalga oshirishdan mamnunmiz. Chunki biz o'zbek merosini dunyo bo'ylab keng targ'ib etish zarurligini yaxshi bilamiz. Bu shuningdek o'zbek xalqida ham o'z o'tmishi haqida yaxshi taassurot paydo qiladi. Bugun sizlarga aynidan ish olib borilayotgan loyihalardan birini tanishtirmoqchiman. Bu bitta kitobga to'plangan Qur'onning 114 nusxasidan iborat noyob to'plamdir. Bilasiz, Qur'on 114 suradan iborat bo'lib, g'oyaning maqsadi Qur'onning 114 nusxasini to'plab, har biriga bittadan surani taqdim etishdir. Bitta kitobga to'plangan suralar nusxasi O'zbekistonning madaniy merosi bo'lgan Qur'oni Karim haqida ma'lumot beradi. Men biz topgan va ushbu loyihaga kiritgan bir nechta qo'lyozmalarni alohida ta'kidlamoqchiman. To'g'ri, biz hali 114 nusxaning hammasini yiqqanimiz yo'q, ammo shunga qaramay Temuriy shahzodaning davlat kutubxonalaridan birida saqlanadigan Qur'onga e'tibor qaratmoqchiman. Yana bir misol Myunxendagi Qur'onning noyob nusxasi. Shuningdek, Britaniya kutubxonasida saqlanadigan va Hirotda ko'chirilgan Qur'on nusxasini ham aytib o'tish mumkin. Yana bir e'tiborga molik bo'lgan nusxa Mashhad va Eronda saqlanadi. Bu Amir Temurning nabirasi Ibrohim Sulton ibn Shohruh ibn Temur uchun yozilgan Qur'on hisoblanadi. O'ylaymanki, bu loyihamizning bir qismi bo'lishi kerak bo'lgan Qur'on nusxalaridan biridir. Yana bir Qur'on Baltimordagi Welters san'at galereyasida saqlanadi. U noyob xattotlik san'atiga ega bo'lgan Temuriylar davridagi Qur'ondir. Hirotda ko'chirilgan Qur'on nusxasining yana biri hozirda Galiliy to'plamida saqlanadi. Bu Qur'onning o'ta muhim nusxasidir. Albatta, biz shuningdek Dublindagi Chester Betty kutubxonasida saqlanadigan Qur'on nusxalaridan ham qo'shishimiz kerak. Darvoqa, u yerda ham Qur'onning juda katta to'plami bor. Namoyish uchun tayyorlangan nusxani ekranda tomosha qilishingiz mumkin. To'pqop saroyi butun dunyo bo'ylab Qur'on nusxalarining asosiy saqlanadigan joyi. Mana To'pqop saroyida saqlanadigan Qur'on. U o'zbek xattotligi va illuminatsiyasining ajoyib namunasidir. Nyu-Yorkdagi Metropoliten muzeyida saqlanadigan yana bir nusxa bor. U Amir Temurning nabirasi uchun yozilgan. Bu Ibrohim Sulton nomi bilan bog'liq va siz unutilmas taassurot qoldiruvchi naqshinkor xoshilarni ko'rishingiz mumkin. Albatta, boshqa ko'plab g'arb kutubxonalari mavjud. Masalan, Parij milliy kutubxonasida o'zbek ma'rifatchiligining buyuk rassomlari va xattotlari tomonidan yaratilgan qo'lyozma merosi yodgorliklari bor. Sizga hozircha amalga oshirilayotgan ishlar haqida qisqacha sharhni taqdim etdim xolos. Loyiha ustida ishlashda davom etib, uni qisqa fursatlarda yakunlashga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. And I'm looking forward meeting you personally the next time. Thank you very much.